Assalomu alaykum. Xalq tabobati ko'rsatuvi yana efirda. Biz bugun ijodiy jamoamiz bilan Toshkent viloyatining Nurafshon shahriga keldik. Bu galgi dasturimiz orqali tabibim tabiat shifo maskani hamda uning rahbari Feruza Temirova va bir qator kasalliklar haqida sizlarga ma'lumotlar berishni niyat qilganmiz. Demak, biz boshladik. Feruza opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hurmat, tuzumisiz? Charchamayapsizmi? Ishlar bilan, rahmat. Bemorlar bilan charchamay. Demak, bugun biz ko'rsatuvimiz ijodkorlari bilan sizni faoliyatingiz haqida, umuman bir qator kasalliklar haqida ko'rsatuv tayyorlashni niyat qilganmiz. Demak, qaysi kasalliklar haqida gaplashamiz bugun? Kasalliklar turi juda ham ko'p. Asosiy bilasiz, menga keladigan kasalliklar jigar kasalliklari ham, yurak kasalliklari, tayanch sistemasi, suyak kasalliklari bo'yicha ham kasallarim juda ham ko'p. Hozirgi mavsumiy shamollash kasalliklarini ham aytishimiz mumkin. Hattoki o'zim ham hozir mana ozgina shamollaganman. Har xil odam keladi, balki virusli kasalliklar, masalan, grippdan yuqqan bo'lishi mumkin. Demak, mana shu turli xil kasalliklarni, ya'ni bugungi kunda avj olgan kasalliklarni kelib chiqish sabablari va tabiiy usulda davolash haqida ma'lumotlar berar ekanmiz. Bemalol. Boshladik unda suhbatni. Mayli. Shamollash kasalliklari hozirgi kunda bilasiz, juda ham mavsumiy. Havoni o'zgarib turishi, birdan isib ketishlari, birdan yomg'ir yog'ish holatlari bo'lyapti. Ana o'sha kasalliklarni davolovchi bizda tabiiy dori bor, giyohlarimiz ham bor, choylarimiz ham bor. Chunki bularni o'tish davriga qarab oddiy choy bilan ham davolashimiz mumkin. Yoki bo'lmasa o'sha murakkabga aylandimi, ya'ni kasallik o'tish davri 7 kundan o'tib ketgandan keyin bu surunkali kasallikka aylanadi. Ana o'shani davolash uchun bizda maxsus balzamlarimiz, siroplarimiz bor. Ana o'shalar bo'yicha davolashimiz mumkin. Demak, mavsumiy shamollash asosan insonlarda mana shu bir fasldan ikkinchi faslga o'tadigan davrda avj oladi. Ya'ni bu bizning mijozimizga bog'liq holatda. Chunki ko'pchiligimizda sovuq mijozli, bizning tabiatimiz ko'proq issiq bo'lgani uchun ko'pchilik issiq mijozli bo'lishi mumkin. Ana o'shani o'tish davrida kimdadir sovuqlik oshib ketadi, kimdadir issiqlik oshib ketadi. Aytaylik, issiqlik oshib ketganda darrov muzday suv ichishga harakat qilamiz, ammo ob-havoni biz hech ham hisobga olmaymiz. Ana o'sha davrda organizmda immunitet pasayib ketib, shamollash holatlari yuzaga keladi. Ana o'shani davolash uchun oddiy choylardan yoki bo'lmasa siroplardan foydalanishimiz mumkin. Ularni o'sha surunkali davrga o'tganda o'zini maxsus dorilari bilan davolab boramiz. Buni har doim oldini olishimiz kerak. Oldini olish uchun biz ovqatlanishimizga, yurish turishimizga, hattoki qiladigan oddiy mashqlarimizga ham ahamiyat berishimiz kerak. Demak, bir haftagacha u surunkali davr hisoblanmaydi? Yo'q. Bir hafta davrida bu inkubatsiya davri, ya'ni kasallikning rivojlanish davri hisoblanadi. Bir haftada o'tgandan keyin bu surunkali tusga oladi. Yana qaysi kasalliklar bilan ko'proq murojaat qilishyapti? Menga keladigan bemorlarim asosiy ko'prog'i gepatit kasalliklari, hamda suyak yemirilishi, umurtqa grijalari bo'yicha, yurak kasalliklari bo'yicha, bemorlarim har xil kasallik bo'yicha bor. Onkologiya kasalliklari bo'yicha ham xudoga shukr, natijalarimiz juda ham yaxshi. Ko'pchilikda mana shu havo almashish jarayonida qon bosimi ham besotda qiladi. Bu kasallikka davo choralari qanday? Qon bosimini ko'tarilib ketishiga birinchi navbatda o'sha aytganimdek, ya'ni bizning mijozimiz o'zgarishi. O'sha vaqtda qon quyuqlashadi. Havo qanchalik sovigan sari qonimiz shunchalik quyuqlashib boradi. Ya'ni qon o'zini harakatini pasaytiradi. O'sha davrda biz ko'proq yog'li ovqatlar yeydigan bo'lsak, yoki bo'lmasa margarinli pishiriqlarni yeydigan bo'lsak, biz organizmimizga juda ham katta ziyon yetkazib qo'yamiz. Yozda bilan bilamizki, ko'pchiligimiz suvni hech kim kanda qilmay ichadi. Ammo kuz, qish fasli kelganda hamma eng birinchi navbatda suv ichishni esdan chiqarib qo'yadi. Ana o'sha suv ichishni esdan chiqarishimiz bizni har qanday kasallikni surunkali turga aylanishiga sabab bo'ladi. Demak, suv ichish bu muntazam ravishda amalga oshishi kerak. Albatta. Iloji boricha har yarim soatda bir xoplam, bir xoplam suv ichib turish tanani suvga bo'lgan ehtiyojini qondirib bera oladi. Ya'ni tanada qanchalik suv o'zini miqdorida bo'lsa, organizmda tuz yig'ilmaydi. Masalan, sidigimiz ham, axlatimizda ham o'zi aslida bular hammasi organizmdan chiqqan nitratlar, ya'ni tuzlar. Ularning qanchalik suyuq bo'lishi bizning ichgan suvimizga bog'liq. Biz suvni kam ichadigan bo'lsak, ana o'sha tuzlar qotib-qotib organizmda qolib ketadi. Ya'ni o'sha o'tpayimizda, yoki misol ichaklarda, yoki misol buyrakda, yoki siydik yo'lida qolib ketib, ana o'sha kasallikni avj olishiga sabab bo'lishi mumkin. Buni oldini olish uchun eng oddiy davo kuniga 1 litr, 1.5 litr suvni hammamiz ham ichishimiz mumkin. Bu narsani muntazam yo'lga qo'yib qo'ysak,
hiç kimde surunkali kasallik vücutga kelmaydi. Keyin o'zimizni ziyonli mahsulotlardan ehtiyot qilishimiz kerak. Ya'ni ketchup, mayonezlardan, gazli suvlardan. Ana o'shalar bizga juda ham katta zarba beradi. Biz buni his qilmagan holatda ana o'shani yana ham ko'proq iste'mol qilamiz. Feruza opa, bugungi dasturimiz Tabibim tabiat shifo maskani faoliyati, qolaversa o'zingizning faoliyatingiz haqida ekan. Faoliyatingizda nima o'zgarishlar, nima yangiliklar ayni kunlarda? Hozirgi kun mavzusi bo'yicha aytadigan bo'lsam, chet el bilan hamkorlik qilishlarni yo'lga qo'yishni boshladik, xudo xolasa. Mana Samarqandda, Buxoroda bo'lib o'tgan katta konferensiyalar, xalqaro konferensiya Ibn Sino fondi bo'yicha xalqaro konferensiya bo'lib o'tdi. Ana o'sha joyda biz o'zimizga juda ham ko'plab hamkorlar topdik. Bu hamkorlik nima uchun? Bizdagi dorivor giyohlarni o'sha foydali xususiyatlarini ko'rib, ya'ni O'zbekistonda yetishtirilgan dorivor giyohlarning foydali xususiyati boshqa davlatlarnikiga qaraganda ancha yuqori. Ana o'shalar bilan oldi-berdi shartnomalarini tuzish uchun hamda ularda kelajakda yana ham o'tgan yetuk mutaxassislarni o'zimizga jalb qilgan holda o'zimizda yana ham kattaroq klinika ochishni niyatini qilib bitim imzoladik, xudo xolasa. Ishimizni yana ham kengaytirish maqsadimiz, chunki bitta joyda to'xtab qolish mumkin emas. Har kuni, har doim izlanishdamiz, chunki bemorlardagi holatni ko'rib, ularga qanaqa ta'sir qilyotganini ko'rib turib, yana ham izlanasiz. Chunki hammaning mijozi har xil. Kimgadir qanaqadir ta'sir qiladi, boshqa bo'ladi. Ana o'shani biz o'zimizda tadqiq qilgan holda nimaga bunga bunaqa ta'sir qildi? Bu bemorga bunaqa ta'sir qildi deganini tekshirib ko'rib, yana ham o'sha narsani mukammallik holatiga yetkazishga harakat qilyapmiz. Ishimiz juda ham maroqli. Bunday qaraganingizda qiziqarli ish. Ammo buni javobgarligi juda ham katta. Chunki bizda inson salomatligi. Inson salomatligi bu o'yin emas. O'ziga yarasha mas'uliyat. Juda ham katta mas'uliyat. Chunki kelgan bemorlarimiz birinchi dorilarni iste'mol qilgan vaqtda tetik bo'lib qolishadi-da, dori iste'mol qilishni unutib qo'yishadi keyin. 5-6 kundan keyin yaxshi bo'ldim-ku deb tashab qo'yadi. Ana o'sha eng katta xatoimiz. Chunki surunkali kasallikni qo'zg'atib olib, uni davolash davriga yetib kelganimizda davolashni o'rniga uni yana ham bastar bostirib qo'yamiz. Ana o'shaning uchun tabiiy dorivor giyohlar bilan davolashda nihoyasiga yetkazish katta ahamiyatga ega. Suhbatimiz avvalda bir qator kasalliklar haqida aytib o'tdingiz. Keling, mana shu kasalliklarni oldini olish va davolash choralari haqida ham gaplashsak. Aytaylik, oshqozon ichak kasalliklari yoki bo'lmasa jigar kasalliklarining kelib chiqish sabablari eng avvalo noto'g'ri ovqatlanishimiz hisobiga. Ularni oldini olish uchun oddiy dorivor giyohli choy ichishlarimizni ham o'zi yoki bo'lmasa ovqatimiz tarkibini to'g'rilashimiz, unga soladigan ziravorlarimiz to'g'rilashimiz orqali ham uni oldini olishimiz mumkin. Oshqozonimizda og'irlik bo'ldi deylik. Yoki bo'lmasa ovqat hazm qilmasdan qiynalib qoldik. Ana o'sha vaqtda har birimiz xonadonimizda bor aloe giyohi. Ya'ni dorivor gul. Ana o'shani bargini shunday o'rtasidan bo'lib, shirasini olib, ozgina asal, keyin qaynagan suvni aralashtirib ichib olsak, bizda oshqozonda hech qanaqa og'riq ham qolmaydi. O't hazm bo'lishi ham joyiga tushadi, ichlarimiz ham joyiga kelib ravon bo'lib qoladi. O'sha qabziyat holatlarini ham, o'sha oshqozondagi og'riqlarni ham oldi olinadi. Oddiy bunday qaraganingizda oddiy amal, ammo bu narsaga hech birimiz amal qilmaymiz. Uy sharoitida o'sadigan oddiy guldan demak davo topish mumkin. Har bir xonadonda oynani oldida bor. Chunki buni buvilarimiz juda ham sevadi. Oyog'i og'risa ham shunday o'rtasidan bo'ladi-da oyog'iga yopishtirib oladi. Hattoki ba'zi bir yara chaqqalarga ham qo'yishadi. To'g'ri. Oddiy yotoq yaradan boshlab turib, eng kuchli yotoq yaralargacha ham davolab bera oladi. Yoki bo'lmasa qo'limizga zirapcha kirib qolsa ham, aloeni bargini shunday yopishtirib qo'ysak, bir pasdan keyin ham zirapchani chiqarib oladi, ham uni ta'sirini oldini oladi. Buni foydali xususiyati juda ham ko'p. Aytaylik, o'zimizda yuzimizni ugri bosdi, yoki bo'lmasa ajinlarimiz, mana hozir hammamiz ajin tushyapti. Ana o'sha davrda ham aloeni ikkiga o'rtasidan bo'lib, yuzimizga surkab 10-15 daqiqa o'tgandan keyin yuvib tashlasak, ajinlari tekislanadi. Hozirgi kunda dorivor giyohlar sotiladigan tabiiy dorivor aptekalarimiz, ya'ni fitoaptekalarimiz juda ham ko'payib ketdi. Oldin O'zbekiston bo'yicha bitta yarimta joyda bo'lsa, hozir har bir hududda, har bir nohiyada bu narsalar bor, yo'lga qo'yilgan. Ana o'sha maxsus joylarimizdan buni qadoqlangan holatda,
Yani ularda bizde hazır laboratuvar şartları başkalarımız rivojlangan. Bunu sterilizasyadan o'tkaziladi. Yani her bir dori var giyoh sterilizasyon jarayonidan o'tkaziladi. O'zimiz maxsus pechlarimiz bor. Ana o'shandan o'tkazilib turib, keyin qadoqlanadi. Ana o'sha dori var giyohlardan bemalol qo'rqmasdan iste'mol qilish mumkin. Chunki ularning dorivorlik xususiyati bir-biriga o'tmaydi. Yoki bo'lmasa uni strukturasi, ya'ni o'sha tuzilishi o'zgarib qolmaydi. Hozir aytib o'tganingiz bo'g'im kasalliklari, ya'ni suyak yemirilishi uchun tabiiy vositalar ishlab chiqqansiz, natijalar bo'lyaptimi? Juda ham a'lo. Hozirgi kunda bu narsa bo'yicha mana yaqinda o'zim ham yana xizmat safariga boraman. Aynan shu narsa bo'yicha chet elga chiqaman. Aynan mana shu suyak yemirilishi bo'yicha ishlab chiqqan dorimiz juda ham yuqori natijalar berdi. Ya'ni klinik tajribalardan o'tkazilganda o'sha suyak yemirilgan joyini to'liq tiklab berish xususiyatiga ega. Ana o'shani hamma laboratoriya tekshiruvlaridan tasdiqlandi. Bu narsa hali O'zbekistonda ishlab chiqarilmagan. Hech bir firmada yoki bo'lmasa farmazavodlarimizda hali ishlab chiqarilmagan. Aynan ana o'sha bo'yicha hozir o'zim ham chet el safariga boraman. Ya'ni bu narsani butun dunyo miqyosida yetkazish uchun. Nafaqat o'zimiz O'zbekiston xalqi, bu narsani butun dunyo uchun kerak. Keyingi, yana qaysi kasalliklar bo'yicha natijalaringiz yaxshi? Bemorlarimda umurtqa grijasidan yoki bo'lmasa gepatit kasalliklaridan, yurak ishemik kasalliklari yoki bo'lmasa har qanday kasallik bo'yicha natijalarimiz bor. O'sha bizda ishlab chiqariladigan dori vositalarimiz bitta ikkita emas. Dorilarimiz tartibi hamda soni juda ham ko'p. Har biri o'ziga yarasha o'zini javobgarligi bor. Oddiy oshqozon uchun gastrofit dorimiz ishlab chiqarilgan. Jigar faoliyatini tiklashga gepatoks, jigar to'qimasini tiklash uchun gepanorum dorimiz. Xuddi o'shanga o'xshab har bir kasallik bo'yicha ma'lum kasallikka ma'lum dorilarimiz bor. Ammo uyg'unlashgan holatda bir kasallikni davolash uchun bizda uyg'unlashgan holatda, ya'ni maxsus birikma hosil qilib, ya'ni aytaylik oyog'ida kasal, ammo oyog'idagi kasallik uchun o'sha joyni qonni qizdirish kerak, ya'ni qonni suyultirishimiz kerak. Uning uchun qon tarkibini yaxshilovchi dori beramiz. Demak, huzuringizga kelgan, sizni oldingizga kelgan bemorlarni avvalambor tashxis qo'yasiz, ko'rikdan o'tkazasiz, shundan so'ngragina dori tavsiya qilasiz. Albatta. Chunki har bir kelgan bemorlarimizdan tashxis, to'liq tashxislarini talab qilamiz. Kerak bo'lsa MRT tashxislari yoki bo'lmasa kerakli muolajalarni yozib berishimiz uchun bizga qanaqa qon analizlari kerak yoki bo'lmasa CDG analizlari kerak. Ana o'sha yo'q bo'lsa klinikalarga yoki bo'lmasa poliklinikaga jo'natib, ana o'sha analizlari qildirib, ana o'shini asosida davolaymiz. Kasb kelgan bemorga bizga kelgan holati bilan bizni dori vositamizni qabul qilgandan keyin holatni to'liq ko'rsatib berishimiz uchun. Bu narsa hamma joyda dolzarb. Ko'p joyga borganda aytadi, tabiiy dorivorlarni ichdim deydi, foyda ko'rmadim deydi. Ammo asl sababi nima? Asl sababi dori o'shda aytib o'tganimdek, dorini 3 kun ichamiz, 3 kundan keyin tashlab qo'yamiz. Bu narsaga vrach yoki bo'lmasa ishlab chiqaruvchi aybdor emas. Bemor avvalo o'sha vrach bilan yoki bo'lmasa tabib bilan birgalikda kasallikka qarshi kurashish kerak. O'zimga kelgan bemorlardan talab qilaman. Men tomonda turib, kasallikka qarab kurashaman desang, davolayman, bo'lmasa yo'q deyman. Ertaga dangasalik qiladigan bo'lsang, qaramayman deyman. Haqiqatan ana o'shanda kerakli natijani olamiz. 3 kun yaxshi bo'lib, bo'ldi, ichmasam ham bo'laverar ekan degan narsa bu noto'g'ri. Inson o'zini salomatligi o'ziga bog'liq. Uni salomatligini tiklash meni vazifam. Ammo u salomat bo'lishni xohlamasa, men aybdor emasman. Meni aytganimni to'liq bajarsin. Yozib bergan muolajalarimni qilsin, yozilgan parhezlarimni to'liq bajarsin, ana o'shanda hech qanaqa kasallik qolmaydi. Kasalliklarni faqat fitoterapiya orqali davolaysizmi yoki bu maskanda yana boshqa turdagi muolajalar ham bormi? Bizning maskanimizda fitoterapiyadan tashqari iglaterapiyamiz bor, massajlar bor, parafin yoki hijoma, zuluk qo'yishlarimiz bor. Fiz kabinetimizda o'zimizni har xil davolovchi apparatlarimiz bor, shular bilan ham davolaymiz. Chunki ko'lamimiz katta. Mana hozir xudo xolasa yaqin kunlarda Xitoy Respublikasidan ham maxsus vrachlarni chaqirtirdik. Biz bilan hamkorlikda ishlash niyati bor. Yana ham ishimizni kengaytiramiz. Chunki ulardan ham biz uchun o'rganadigan narsamiz juda ham ko'p. Assalomu alaykum. Ni ho. O'zbekistonda 5 yildan beri ishlayman. O'zim xitoylikman. Ammo Feruza tabib haqida juda ko'p eshitganman.
Uni ishlash uslubi bilan tanishish uchun keldim. Feruza tabibning mahsulotlari bilan tanishib, ular suyak va jigar kasalliklarida katta natija ko'rsatganiga guvoh bo'ldim. Biz kelajakda hamkorlikda ishlash niyatidamiz. Feruza opamni 6 yildan o'tib qoldi taniganimga. Bir kuni shu yuragim mazasi bo'lmay qoldi. Anaqaga borib, isledovaniyaga bordim, kardiologiyaga tekshirishga. Keyin o'tda bir dunyo dori yozib berdi. Bansaga yotmasangiz bo'lmaydi deshti. Keyin uyga keldim, uyga kelganimda keyin eshitdim, bularda o'sha yurak dorilari bor ekan tabiiy yo'li bilan. Shu bilan keldim oldalariga. Oldalariga kelib, shunaqa yuragim mazasi yo'q deb aliqlodim. Menga o'zlarining dorilarini berdilar. Shu bilan ichdim. Allohga shukr, yaxshi bo'lib ketdim. O'shandan keyin oilam mazasi bo'lmay qolsa, navaralar mazasi bo'lmay qolsa, to'g'ri feruzapamollariga kelaman. Shularni tabiiy giyoh dorilaridan olib, o'shani ishlatamiz. Allohga shukr, yordam berib yuribdi. Bugungi kunda yana gaymarit kasalligi ham, ya'ni o'sha burun bo'shlig'idagi shamollar, shilliq qavatda yallig'lanishlar juda ham ko'payib ketdi. Bu kasallik bo'yicha ham davolayapsizmi? Gaymarit kasalligi bo'yicha biz oddiy davolaymiz. Chunki gaymarit unaqangi kuchli kasallik emas aslida. Lekin juda ko'pchilik gaymaritni bir marta yuldiradi, oldiradi, gaymarit bilan yillar davomida kurashadi. Gaymaritni bir marta tekshirganingizdan keyin burun halqumi bilan peshona orasidagi yo'lakni tozalatib qo'yamiz. Ana o'shani o'rniga 2 ta dona tuxumni qaynatib, peshonamiz, mana shu yuz shakkalarimiz bilan aylantirsak, qaynagan tuxumni issiq holatda, qaynoq emas, issiq holatda 10 daqiqa aylantiraylik. Keyin shunda po'stlog'i bilan o'rtasidan bo'lib, 2 ta peshonaga qoshiq ustiga boylab qo'ysin. Gaymaritdan asar ham qolmaydi. Bolani issig'i chiqqan vaqtda hammamiz yosh bolalarga darrov svitcha tiqib qo'yadi. Ana o'shani o'rniga piyozni parraklab, bolani oyog'ini tayiga boylab qo'ysin. 2 soatda har qanaqa issig'ini ham tushirib oladi. Shamollash alomatlari ham ketadi. Undan tashqari oddiy iliq suv bilan bolani cho'miltirsak, issig'i tushadi. Yoki oddiy qaynagan suv ilitilgan holatda. Ham bolani terisi quruqlashgani ketadi, chunki bolani temperaturasi chiqqandan keyin teri quriydi. Biz u vaqtda antibiotik beramiz. Antibiotik buni bolani ichagiga ta'sir qiladi. Ya'ni siz issig'ini tushirasiz, to'g'ri. Ammo bolani ichib ketishichi. Keyin doimiy bu narsani beravergandan keyin o'sha bolani organizmi hech narsani ta'sir qilmay qoladi. O'rniga oddiy narsa bering. Oddiy turib, hammamiz xonadonimizda mavsumiy, hammaning xonadonida bor. O'shani o'yib, orasiga bir qoshiq asal solib qo'ying. Yoki masalan, mayda to'g'rab turib, shakar aralashtirib qo'yib, suvini ichkizing. Shamollash o'zi zohat ketadi. Yoki masalan, chesnokni ozgina sutga solib qaynatib ichkizib yuboring. Ana u ham issig'ini tushiradi.